Haydaysan polvon, sahnaga haydaysan polvon. Sahnaga hayda polvon. Sahnaga. Hayda polvon. Hayda polvon. Haydaysan. Sahnaga haydaysan polvon. Hayda. Hayda. Izibtaylab ko'tarasan polvon, yakka qilasan. Nima qilding polvon? Izibta sahnaga olib borasan. Hayda. Halol polvonniki. Halol. Polvon. Astarak odam bosib qo'yildi, astarak. Ismingizni aytib joring. Mirzotobdan Mavlon polvon, ot. Hukmboyning shashkasi bilan 50 dollar oppa halol qildi. Shetib ko'rsatib jo'nlar polvonlar. Yana o'pkalab yurmanglar polvonlar. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. Izib taylab umridan izib chiqar polvon. Halol polvondiqa. Davron polvon, ot. Mahmudov Raisning Xon kobrasi bilan 50 dollarga halol qilib tashladi. Halol, omadingni bersin polvon. Hayda polvon. Aka yerdami? Hayda polvon. 50 dollar. Yakka qilib qilmaysan polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon 50 dollar. Halol chega taylan polvon, pastga kutma polvon. Halol polvon. Polvon ismingizni aytib joring. O'zimning boy to'rim. O'tkir polvonning o'zining boy to'rami? Boy to'ra raqoblati bilan 50 dollarni yakka qilib o'ynatib tashladi. Halol polvonniki. Omadingizni bersin polvon. Hayda. Haka yerda. Hayda polvon. Haydayver, haydayver, taylamay, haydayver, haydayver, taz tiyasi haydayver, haydayver. Bo'ldi taylashiga halol polvonniki. Halol. Bo'ldi taylamashiga qirilmashiga taylang. Halol polvonniki. Bahrom polvon, ot. Bobur buvaning Maksimisi bilan 50 dollarni yakka qilib tayladi. Polvon bezasini bering. Halol polvonniki. Omadingizni bersin polvon. Nurbek polvonning tumarisi bilan. Nurbek polvonning dimorsi bilan hoppa halol qildi 50 dollarni. Bering 50 dollarini. Hayda polvon. Hayda, yuktim hayda polvon. Halol polvonniki. Polvon, ot. Abduvos boyning ko'k bo'risi bilan yakka qilib o'ynatib tashladi. Halol polvonniki. Halol polvonniki. Hayda. Yakka qilib o'ynatasan. 50 dollar. Taka Serdavda. Hayda, hayda. Hayda. Hayda polvon. Halol. Haydan polvon. O'zimizning Mirzotobdan Mavlon polvon. Ot. Boyning shashkasi bilan halol qilib qo'yiladi. Hayda. Halol. O'zimizning mahalliy polvon Mavlon polvon ot Abduvositning ko'k bo'ri degan laqabli oti bilan yakka qilib o'ynatib tashladi. Shutib o'ynatib tashladi polvonlar. 50 dollarni bering. Qaytaribsan yana. Berkib hayda polvon. Молодец, halol. Tayla shunaqa qilib balchiq. Ot. Mahmaysi Raisning Sirxon ko'rasi bilan hoppa halol qildi. Halol polvonniki. Omadingizni bersin polvon. Hayda polvon. Hayda polvon. Taka jerdami polvon? Nima qilding polvon? Qo'y endi polvon ey, aynalaysin. Hayda, kim edi bo'lay? Hayda polvon. Kim polvon zotini uzab kutding? O'tdan. Nima qilding bu berki? Chetkir nima qilding? Og'a berki. Haydaysan. $50 halol polvonniki. Mahalli polvon, Og'abek polvon. Almandar boyning qashqir laqabloti bilan hoppa halol qilib tayladi. Halol keng. Qo'y nartay haydi. Qo'y nartay. Qo'y nartay, nartay haydi. Nartay yo'q, kutib qolma shitdaga nartay. Halol ishini qiyamay. Omadingizni bersin Og'abek polvon. Mahkam mahkam ko'ring. Keyin nartay zotini olib sen ham seniki ham halol. Mahalliy qari polvonlar. Qarini Siyonulla polvonning burun laqabloti bilan hoppa halol qilib tashladi. Bering $50. Hayda polvon. Sahnaga hayda, sahnaga. O'ng'arib sahnaga hayda sog'mi polvon. Qo'y. Halol polvonniki. Ot Hamid boyning Remba laqabloti bilan $100 yakkaga o'ynatib tashladi. Halol polvonniki. Hayda polvon. Chop. Taka yerdami? Polvonlar, omadingizni bersin. Sahnaga olib borasan polvon. Mavlam Berkut. Jilovni qoyir polvon, jilovni qoyir. Sahnaga. Hayda. Hayda polvon. Hayda. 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 Halol. Polvonniki halol. Polvon. Ot. Asqar Raisning chaqmoqli qafloti bilan $100 yakkaga o'ynalsida bo'lib ot tashladi. Halol polvonniki. Uni qo'shib qo'yma, uni olma. Berdim kishini senga. Men g'afur endi. Halol. Kel yashka polvon. Halol polvonniki. O'zimizning mahalliy polvon, Yashka polvon, ot Hamza buvamning Qilchon Malika degan laqabloti bilan yakkaga o'ynatib tiladi. $50 hoppa halol qildi. Halol polvonniki. Bering. Sovrini ochig'ildi, sovrin. Menga bir jilovdi. Menga olib kelasan. Hayda jilovni o'ng'arib hayda. Jilovni o'ng'arib hayda. Halol polvon, shiga taylan polvon, bo'l taylan, ha taylan. Halol polvonniki. O'zimizning mahalliy polvon, Davron polvon, ot. Mahmaysi Raisning Surxon kovrasi bilan halol qilib qo'yiladi, halol. Hayda polvon. Hayda polvon. Mehraj polvon halol. Ulug'murod boyning sharrasi bilan Mehraj polvon hoppa halol qilib qo'yiladi, halol. Pastga tushirilma polvonlar ey, pastga. Ey, polvonga qitib qolamiz ey polvonlar ey. Bir kitim hayda polvon. Hayda. Bir kitim hayda bir botir, bir kitim xo'lish polvonniki. O'zimizning mahalliy polvon, Botir polvon. Ot. Hamid buvining kovrili quvvati bilan hoppa qilib tashladi. Hey, Ro'zaton pastda, pastda, pastda. Otini aytinglar-da. Ey polvon ey. Halol. Mirzotibdan Mavlon polvon, ot. Xirmonboyning Ahrabasi bilan yakka qilib qo'yiladi. Hayda polvon. Halol. O'laboy tabat ket sovrin ey polvonlar, ket sovrin. Qo'lg'azatma polvonim, qo'lg'azatma. Mavlon polvon, mahalla polvon, ot. Abduvositning ko'k bo'ri degan laqabli oti bilan yakka o'ynaltirdi. Hayda polvon. $50. Tezkor laqabli otning egasi Mannonboyning hisobidan $50. Halol. Polvon, ot. Odil Fermerning Marka to'ri degan laqabli oti bilan hoppa halol qilib tashladi. Halol polvonniki. Hayda polvon. Hayda polvon. $50. Hayda yashka polvon. Halol. O'zimizning Ketsavon. Ketsavon polvon. O'zimizning mahalliy polvon, Yashka polvon, ot Hamzaboyning Qilchon malikasi bilan halol qilib qo'yadi, halol polvonniki. Hayda polvon.